11-sinfligimda maktabga uxlamasdan borardim. Kechqurun bilan PUBG o'ynardimda, maktabga uxlamay borardim. Лишь бы uyimga Milliy gvardiya bilan ustozim kelib olib ketmasin uxlab yotgan joyimdan. Maktabga borib, maktabda uxlardim. Kerak bo'lsa, bir xil vaqtda ustozim turg'izardi. "Tur, ha. Kim bo'lmoqchi? San o'qimaysan, maktabga kelib o'tirmaysan, uxlaysan faqat. Nima maqsading?" deganda turardimda, "Kibersportmen bo'lmoqchiman, youtuber bo'lmoqchiman" deganimda, ustozim nima o'dirdi tushunmas, chunki nima o'dirdi kulardi. Unga, ustozimga qo'shilib bir ikkita sinfdoshlarim ham kulardi. И mana shu narsa mani miyamda qolib ketardi. Chunki men vaqtda yosh bo'lganman. 11, 10 sinf bu, bilmadim. Men o'zimdan bir yil kattalar bilan o'qiganman. 14, 15 yosh vaqtlarim bo'lgan, adashmasam. Mana shu narsa hayolimda qolib ketgan. Mana haligacha bir xil sinfdoshlarimni ko'rsam, mana shu narsani eslayman. Dinna qo'yam devar bo'ladi. Nimaga? Chunki yoshligida noto'g'ri narsalar qilgan, noto'g'ri ishlar qilgan. Mana hozir bir ikkitasi o'qiydi, kontraktda o'qiydi. Misol uchun, bu bolalarning o'zi kontraktini hech qachon qoplanmaydi. Boradida, "Aya, dada, pul beringlar, kontraktni vaqti kelib pul oladi." Erta o'qish tugatadi. O'qish tugatgandan keyin kim bo'ladi, o'zi bilmaydi. Misol uchun, kitobda o'qiyaptimi? Kitobdan kerakli ma'lumotni mana miyaga olishni bilish kerak odam. Qaysi joyi menga to'g'ri keladi? Qaysi joyda nima qilish kerak? Kitobda o'qigandan keyin просто uni yodlab olish kerak emas kitobni, tushunish kerak kitobga. Bir xillari tushunmaydi ham даже. Просто bo'ldi, mana shu kitobni yodla